Ahror va Malika Toshkent viloyati Toshkent tumanidan keldik. Qizim Asrol va Lazokat yuragi tug'ma paroku bilan og'rigan. Operatsiya qildirganmiz 3 yoshida. 10 kun o'tib operatsiyadan yiqilib tushgan. Endi yana teshikcha paydo bo'lib qoldi yuragida. Shunga yana operatsiya deyishyapti. U operatsiyani endi teshikchasi ochilib boryapti yana. U operatsiyaga 50-60 million so'm atrofida so'rashyapti. Bizda bunaqa mablag' yo'qligi uchun yordam so'rab murojaat qilamiz. Chunki teshikchasi ochilib boryapti. Hamma farzandim deydi har birga. Shunga murojaat qilib biz keldik shetga. Sizlardan iltimos, yordam iloji bo'lsa yordam bersanglar. Bu operatsiya bola katta bo'lguncha qildirilish kerak ekan, chunki baribir o'ziga qilib turibmiz. Teshikchasi ochilib boryotganini bilmaymiz. O'ziga ham yetishyapti, ochilib boryapti. Chunki immuniteti pastroq. Lechenie olib turadi, baribir immunitet pastligi uchun ochilib boryapti teshikchasi. Shunga sizlarga murojaat qildik. Iltimos yordam bersanglar. Qizim siz tasavvur qila olmayman hayotimni. Hech qaysi farzandimda bunaqa bo'lmagan, nimaga turish farzandimda shunaqa tug'ma paroq bo'ldi. Iloji bo'lsa yordam bersanglar shu qizimga. Xudo xolis sizlar yordamingizlar bilan tuzuv bo'lib ketsa, hammalarning duoda bo'lardik. Xudo xolisi. Men aslim Lazokat. Men 6 yoshda. Maktabda birinchi sinfda o'qiyman. Akam bor, ismi Abdulloh. Opam bor. Opam ismi Farangiz. Ikkalasini ham yaxshi ko'raman.